Ve odamlar eshitmadim demanglar. Andijon shaharida soy markazida milliy taomlar ochildi. U yerda 12 xil o'zimizni jaydari milliy taomlar qilyapti. Milliy taom qayerda joylashgan deysizlarmi? Soyda Kurgavoydan ikkinchi Andijonga ketaverishda chap qo'linglarda joylashgan. Kela olasizlar. Bu yerda qanaqa ovqatlari bor deysizlarmi? Haqiqiy anjancha oshlarimiz bor. Deziri guruchda bo'lgan guruchidan go'sht ko'p. Tovuqli qozon kabob yeganmisizlar? Qozon kabobga gap yo'q. Qo'y go'shtida bo'lgan bo'y sho'rvalarimiz bor. Anjancha do'lmalar ham bor. To'rtta shashliginglar tayyor. Akalar, bundan tashqari bu yerda 7 xil assortimentli shashliklarimiz ham bor. Akalar, somsalarimizni ikki xili bor. Qapa somsa va o'rma somsa. Bundan tashqari sergo'sht montilarimiz ham bor. Kelinaveradi. Va Uyg'urlarning haqiqiy ustasi shu yerda bo'ladi. Akalar, shu yerdamisizlar? Akalar, bu yerda bifshteksimiz ham bor ekan. Qovurma amallarimiz ham bor ekan. Qolgani sir. Kelganinglarda bilib olasizlar, a? Oshxonamiz nechagacha ishlaydi deysizlarmi? Oshxonamiz 24 soat ishlaydi. Bu yerda не только ovqat, bu yerda kokteyl, mojito, мороженое larimiz ham bor. Kela olasizlar.